Jetour 70 Dubay variantidan olib minaman deganlarga qancha yurgan, краска si top top, to'rtta yumshoq balon yangi ekan. Holatlari o'ta ham идеальный ekan. 76 ming yurgan ekan, propan gazlari bilan. Panorama lyuklari bilan. Ishlari ham bo'lakcha ekan, o'zinglar ko'rib tomosha qilaverasizlar. Mana holatlari. Old orqalarni ochingchi aka. Yetti o'rindiqligimi bu? Mana. Propan tayyormi? Ha, tayyor. Pulni ham jo'nroq qo'yamizmi aka? Ha, to'g'ri. Bemalol nima bo'ladi, yotqizib qo'ysa ham bo'laver ekanda. Barter yo'llari bormi? Devo mashinalarga. Gentra, Cobalt farqi yo'q. Oldini ochingchi aka. Motorlarni ham ko'rsatib beraylik. Bular turbinami, atmosferami? Turbina bilan. 1,5 turbina. Ha, ko'rinmaydi ekanda bu. Puli nechi pul? Yopib yuboring aka. Xudo xohlasa aka 17 200 deyapti, o'tib beramiz. 17 200 ozgina kami bor. Kami bor aka. Telefon raqamingiz 91lik 91lik 604 604 1898. 1898 ga aloqaga chiqaverasizlar. 76 ming пробег, краска si toza aytildi. Hozir.